Xalq bilan ochiq muloqot qilish, aholining talab va takliflarini o'rganish, dardlarini tinglash, ularni qiynayotgan muammolarning yechimini ta'minlashga ko'maklashish bugungi kunda har bir rahbar zimmasidagi muhim vazifalardan biri hisoblanadi. Viloyat hokimi To'ra Bobolov Termiz shahridagi San'at saroyi hududida fuqarolar uchun navbatdagi ommaviy sayyor qabul o'tkazdi. Unda ko'plab murojaatlar o'rtaga tashlangan muhim masalalarga sektorlar va mutasaddi idora hamda tashkilotlarning mas'ullari ishtirokida yechim izlandi. Mamlakatimizda so'nggi yillarda davlat boshqaruvi idoralari rahbarlarining bevosita xalq ichiga kirib, ularning dardu tashvishlarini tinglayotgani va muammolarini bartaraf etishga ko'maklashayotgani odamlarni rozi qilib yashashda o'z samarasini berayotganiga yaqqol dalildir. Mazkur sayyor qabulda ham fuqarolarni qiynab kelayotgan muammolarni joyida hal etish choralari ko'rilgani, xalq davlat idoralariga emas, balki davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi kerak degan ezgu g'oyaning amaldagi ifodasi bo'ldi. Ochiq muloqot tarzida o'tgan qabulda fuqarolarning uy-joy, tibbiy xizmat, moddiy yordam, ish bilan ta'minlash, biznesini boshlash uchun kredit, yer ajratish, ichki yo'llarni ta'mirlash kabi masalalardagi murojaatlar eshitildi. Viloyat hokimi qabuliga kelgan edim. Uylarimiz buzilib, sog'ligim ham yo'qoldi, uylarimiz bitgan yo'q edi. Viloyat hokimidan yordam so'rab kelgan edim. Moddiy yordam beraman deb va'da berdilar. Mening masalam o'sha fuqarolik olish masalasi bo'yicha edi. 27 yildan beri O'zbekistonda yashayman. O'zim asli Turkmanistonlikman. Turkmanistondan kelganman. Fuqarolik olishga qiynalganim bois bugun mana qasayor qabul bo'limida ichki ishlar boshqarmasi boshlig'iga murojaat qilganimda meni murojaatim tez orada hal bo'lishini aytib o'tdilar. To'g'risi bundan juda ham xursand bo'ldim. Ta'kidlash joizki, 7 soatdan ortiq tanaffussiz davom etgan mazkur sayyor qabulda 367 nafar fuqaroning 448 ta masalasi bo'yicha murojaati tinglanib, 100 tasi joyida hal etildi. Vaqt talab etadigan murojaatlar bo'yicha muddat belgilanib, ijrosi qat'iy nazoratga olindi. Jumladan, Safargul Shayqulovaning salomatligini tiklash uchun moddiy yordam va uy-joy masalasida qilgan murojaati ham ijobiy hal etildi. Men sog'lig'im bo'yicha muammolarim bor edi. Birinchi martasi shu viloyat hokimimiz, shahar hokimimiz yordam berdilar. Birinchi marta operatsiya bo'ldim. Mana hozir ikkinchi marta shu qabuli bo'ldi, keldim. Mana ikkinchi martaga ham yordam ber, ijobiy yordam berishga va'da berishdilar. Uy joyim yo'q edi. Uy joy masalasi bo'yicha mana shu viloyat hokimimizga mana murojaat qilgan edim. Mana yordam beramiz deyishyapti. Mana oktyabr oyida qurilib, o'shanga yordam ber qilamiz deyishyaptilar. Mana shu hammasiga katta rahmat. Boysun tumani Qo'shchinor mahallasida yashovchi Nazokat Odinayevaning yolg'iz farzandi Eshonqulov va Dinara yurak nuqsoni bilan tug'ilgan edi. Viloyat hokimining sayyor qabuli ular uchun ham ayni muddao bo'ldi. O'zim ishsiz edim. Xo'jayinim chet ellarga borib ishlab kelardi, sog'lig'i bo'lmay og'ir ishlar qila olmaydi. Shuning uchun oilamizda moddiy qiyinchilik bo'lgani uchun qizimga davolatishga imkoniyatimiz yo'q. Viloyat hokimi sayyor qabuliga keldik. Sayyor qabulda hokim bilan uchrashib, qizimizni davolanishida moddiy yordam berishini va'da berdi. Aytish o'rinliki, bu kabi ochiq muloqotlarni o'tkazishdan asosiy maqsad fuqarolarni qiynab kelayotgan mavjud muammolarni o'rganish, murojaatlarning yechimini ta'minlagan holda aholi farovonligiga xizmat qilishdan iboratdir.